Uchur deymiz. Yana bir tong otdin ravshon. Ko'nglimiz tinch, dil xotirjam, xalqimiz omon. Omon bo'lgay ertamiz ham, yo'q zarra gumon. Tinch kunlarga mas'uldirmiz har onimizda. Shu bir tug'yon bizning yurak tug'yonimizda. Bizga tinchlik ne'matining aslo narxi yo'q. Xatarning hech farqi yo'qdir, xavfning farqi yo'q. Vatan uchun degan so'zning ta'rif, sharhi yo'q. Vatan furush yovlar yurmas qo'rg'onimizda. Shu bir tug'yon bizning yurak tug'yonimizda. Nigohimiz burgut kabi sezamiz yovni. Xuddi sherday bir hamlada ezamiz yovni. Yengilmaymiz har on, mag'lub etamiz yovni. Zog'lar uchmas bu musaffo osmonimizda. Shudir maqsad bizning yurak tug'yonimizda. Tinchlik uchun mas'ul bo'lish aslida sharaf. El koriga yarab yurish aslida sharaf. Buyuk burchdir xavf-xatarni etmoq bartaraf. Tikon o'smas gulzorlaru bo'stonimizda. Shudir maqsad bizning yurak tug'yonimizda. Elning boshi to'y hashamdan chiqmasin deymiz. Karnay, surnay navolari tinmasin deymiz. Xotirjam el tashvish nima bilmasin deymiz. Qaldirg'och ind qursin har yil ayvonimizda. Shu bir niyat bizning yurak tug'yonimizda. Bugun cheksiz faxrdamiz yurt chiroyidan. Yuksaklarda hilpiragan hur bayrog'idan. Soniya ham tushurmaymiz dil ardog'idan. Vatan ishqi mujassamdir qon-qonimizda. Shu bir tuyg'u bizning yurak tug'yonimizda. Xalq ishonchin oqlamoqlik bizning qasamyod. Yurt tinchligin saqlamoqlik bizning qasamyod. Uni jondek asramoqlik bizning qasamyod. Mangu bo'lsin tinchlik jannat makonimizda. Shu bir niyat bizning yurak tug'yonimizda. To tirikmiz qasamyodga sodiq bo'lganmiz. Xalq posboni degan nomga loyiq bo'lganmiz. El deb yashab kerak bo'lsa el deb o'tkaymiz. El parvarlar qoni oqar shu qonimizda. Bu bir faxr bizning yurak tug'yonimizda.